Adijonni sansiragim kelyapti. Nima, man adamni sansiraysan san? Ey, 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 man hayotda adamni sansiratib qo'ymayman. Jinni? Abror! Ol. Abror! E, ay, kelin, qarangchi, yarim kechasi kim sansirab chaqiryapti mani? Man chaqirdim seni. Abror, E, Yo'q, yo'q, adam meni chaqirdi. Seni chaqirmadim. Seni chaqirdim, Abror, seni, seni. Man tushunmadim, san qanaqa? Ne? Tushuntir. Kelinlik sizni sansirashga toksikoz bo'lib qolibdi, ada. Nima uchun? Navarangiz uchun-ku, ada, navara, navara uchun. Navaram uchun bir marta, faqat bir marta. Yaxshi. Rahmat. Ha. Bolani qo'ying kerakmi? Yana nima bo'ldi? Nima yig'moqsan? Inson baribir qiliysiz. Ha, qilaman, ey, bolamiz uchun-ku. Adijonni urgim kelyapti. Tushunmadim. Bor, o'zingni arding, ur. Ja, haddingni oshib ketmayapsanmi sen? Mani adamga qo'l ko'tarasanmi hali? E, Ata, bexosdan qo'li tegib ketdi. Bexosdan emas, ati qildim. Ke, Abror, ke, urishasanmi? Tushuntir, qani. Endi navarangizni bitta ko'zi ko'k, burni puchuq bo'lishini xohlamasangiz kerak, ada. Yo'q, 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 burni puchuq bo'lmasin, lekin bizlarni sog' joyimiz qolmasin, kaltayib. Mayli, mayli. Bir marta, oxirgi marta. Oxir, oxirgisi.